nasıl iyi geldi bilemezsin bu sensizlik oyunu. Aklımı kalbimi yendin, ruhumda soygunu. Kendi celladıma teslim vurdurdum boynumu. Gvardeyskiy bozor. Shu meni maqsadim, orzuyim, niyatim, Nasıl gördüm bo'lg'usiyim. Mana shu yerdan olishni nasib etsin Xudoyim, shunga niyat qilganman. Har kuni tomosha qilaman, har kuni orzu qilaman shu yerda yashayotganimni, qay holatda remont qilishim, hammasi haqida o'ylab chiqaman. Har kuni har xil plan qilaman. Farzandlarim bilan bu yerda bo'lib, o'g'limga va qizlarimga kattalar yotoqxonasi shunday rejalashtirganmiz. Bu yerdan deb bo'lib olib oshxona qilmoqchimiz. Bu yerda ovqatlanib televizor ko'radigan joy qilmoqchimiz. Har kuni Xudodan so'rayman, niyat qilib harakat qilyapmiz. Allohim yetishtirguvchi o'zingsan. Shunaqangi xohlayman shu uyda. Xudoyim bizni yetishtirsin. Barchangizga bundan-da yaxshi uylar, hovli uylar nasib qilsin. Men esa mana shu uyni xohlayman. Duolaringizda eslab qo'ying. Kim uchundir duo qilsa, Allohim uni yetishtiradi deb eshitganman. Men uchun duo qilinglar. Mana shu uy meniki bo'lsin.